Menga qarang, ну. Agar mana shu uyga bitta qadam bosadigan bo'lsangiz, yana kaltaysiz, tushundingizmi? O'g'lim, nimaga mani urib uydan haydayapsan? Mani aybim sani hol yedirib ichirganimmi? Qo'sha-qo'sha mashinalar olib berib, tengga qo'sha-qo'sha uchastkalar olib berganimmi? Halollik haqida hamma gapirsa ham siz gapirmang. Sizga ishonib, nechta odam uy joysiz sarson bo'lganini men ko'rib katta bo'lganman. Afzal aka, adashmadingizmi? Mana shu mahallami o'zi? Ha, mana shu mahallaga yordam so'rashgan edi, lekin qaysi uyligini bilolmay hozir. Agar shu eshik tagiga qadamingizni bossangiz, kaklingizni urib sindiraman. O'g'lim, faqat buma. Yo'qol ko'zimdan! Ye, Telefon. Afzal aka, shoshmang. Ha? Am qarang, otasini uryapti. Qani? Ye, to'xtab turing, shoshmay turing. Otasini uryapti. Ey! Afzal aka, ko'ryapsizmi? Bu odamni kimligini tanidingmi? Yo'q, eslolmadim. Hozir men senga eslatdim. Esingdami?